Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana кухонный imiz bor. Размер i 1.60. Мойка lari bor. Bitta сушилка, narsa yuvib nima qiladiganlari bor. Holatlari tiniq holatda. Buni narxi 900 mingga beramiz. Shu turish. Devor ilinadigan, tepalar tekislik. Buni, mana bunisi bor. Buni размер 1.30. Bu devor ilinadigan мойка lari bor. Buni tepalar tekislik. Buni narxi 650 mingga beramiz. Obuna bo'lib, nima qilib bersalar, layk bosib bersalar. Navbatdan stol stulimiz bor. Bu stol stulimiz narxi 500 ming so'm. Bitta stol, to'rtta stuli bor. Спальный imiz bor. Buni narxi 1 millionga beramiz. Matraslar tekis. Bu ikki etajli спальный imiz bor. Buni размер i 2 metrga 85 90 santimetr. Buni narxi 1 million 400 ming so'm. Holatlari yangi deb matraslari ham bor. Stol stullarimiz har xillaridan bor. Divan kreslomiz bor. Российский divan kreslo, спальный bo'ladi. Ikkita kreslosi, divani bor. Buni narxi 700 mingga beramiz komplektini. Stol stullarimiz bor, 12 talik, materiallari chinor. Buni narxi 1 million 700 mingga beramiz. Stoli 280, eniga 1.10. Shohona divan kreslomiz bor. Shohona divan kreslomiz narxi 1 million 500 ming so'm qilib beramiz. Ikkita kreslo, bitta divani bor. Hamma yo'g'i chiroyli ishlangan, holatlari ideal, tiniq holatda. Obuna bo'lib, layk bosib qo'ysalaring, qaysi birini ma'qul kelsa, kelishtirib holat. Farg'ona, Marg'ilon bo'yicha yetkazib berish dasturlari bepul.